Baş aşbazımız tomonidan xonavonlar uchun tayyorlangan maxsus oshlarimiz tayyor. Demak, mana shu bo'sh laganlarni oshlar bilan to'ldirsak bo'ladi. Marhamat. To'qay to'yib, lagan. Buni aziz vatandoshlar. Kechiraganimizga mana shu zulni duo qilasan. Nomromlarga kechiragan. YouTube'ga chiqasiz. Chabi ham shar mana Murodlarga Chabi. Chabi. Pammajon polvonni oshlarini tortamiz azizlar. Xo'sh, 6 kilo yo 250 grammni tashkil etdi. Qochdirlar. Qochdirlar.